Aleyküm. Assalamu aleyküm aziz dostlar, aziz obunachilarimiz, Radar TSUS kanali muxlislari ve mehmonlari. Dostlar, mana bugün biz ajoyib suhbat o'tkazamiz deb, fikrlar almashamiz deb, dostlarimiz bilan mana yig'ildik, xudo xolisa. Bir chetdan tanishtirib o'taman, xudo xolisa. Har doimgidek, sizga yaxshi tanish bo'lgan Fazlullo akam, Silverstone kompaniyasining rahbariyati Fazlullo akam. Marhamat. Assalomu aleyküm aziz muxlislar, Silverstone Radar Detektor muxlislari. Radar TS kanal muhlislari, qolaversa O'zbekistondagi Radar Silverstone'ni ishlatib yurgan muhlislar, sog'-salomatmisizlar? Bormisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Sovuqlarda sovqotmasdan deng. Sovuqda qotmasdan, sovuqlarda charchamasdan, minuslar bardosh berib, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Yana keyingi do'stimiz, azizlar, keyingi do'stimiz Avto Butik asoschisi, kinoaktyor ham biznesmen va blogger do'stimiz Sardor Ahrorov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli Radar Test obunachilari. Sizlar bilan suhbat qilib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Sovuqlarda qiynalmayapsizlarmi? Gaz, svet yo'qligi ko'nikib qoldinglar. Qiyin bo'ldi. Shu sovuqlarda ham hozir biz yig'ilishimizga sabab shu sovuqlarda ham shu Asqar akamiz shu patischiklar uchun, shoprlar uchun shu test qildilar. Rahmat. Yangi Silverstone Monaco Pro antiradarimizni o'shani tahlil qilish uchun mana shu yerga yig'ildik. Xudo xolisa suhbatimiz chiroyli bo'ladi degan umiddaman. Rahmat, rahmat. Do'stlar, mana tanishib ham oldik. Endi asosiy mavzuga qaytsak, xudo xohlasa, mana kuni kecha yaqinda bir ajoyib test qildik. Shoshuvlar bo'lib ketdi, har xil gap-so'zlar ko'payib ketdi. Ya'ni shu o'chirib yoqadi degan narsalar, yaqinni olyapti, uzoqni olyapti degan shoshuvli bir xabarlar va tushunmovchiliklarni biz yoritib berish maqsadida bir test qildik. Yani umid qilamanki sizga bu testimiz tushunarli bo'ldi. Shunda ham biz niyat qildik shu testimiz haqida bir qisqacha o'zimizni tahlilimizni, o'zimizni fikrlarimizni almashmoqchimiz. Ruxsat bersangiz, shunga o'tgan safar mana atrojen haqida o'tgan videolarimizda Fazlullo akam bilan gaplashgandik. Sizda bo'lsa suhbatda. Esimda. Shuni hozir bir qisqacha qilib yana bir gaplashib o'tamiz. Biz shuni isbotlab berdik. Haqiqatan ham atrojeniga bog'liqligini isbotlab berdik. Xodim mashinadan tushib turdi, o'zingizlar ko'rdinglar. Hech kim ichida yo'q edi. Mashina o'tganda ishladi, mashina to'xtab qatnov qismi, ya'ni shu patok deydi, qatnov qismi sekinlashganda yoki kamayganda radarni signali kelishi tutilsa, ya'ni sezuvchanligi kechirasizlar tushib ketdi va signalni yo'qotib qo'ydi. Mashina o'tyapti, atrojeniya bo'lyapti, ya'ni aks bo'lyapti, ishlayapti. Shu haqida bu bugun hozir to'xtalib o'tamiz. Albatta fikr almashamiz, do'stlar. Shunga Fazlullo akamni yana bir fikrlarini eshitamiz. Sardorbek do'stimizning ham fikrlarini eshitamiz. Shu videolar haqida tahlil qilamiz hozir. Ruxsat bersangiz. Fazlullo aka, sizdan boshlasak, aka. Albatta, Asqarjon, kecha sizni kanalingizda Nexia 3ga qarshi radar detektorlar qanaqa signalda ishlaydi, qanaqa to'lqinda yetib keladi, ya'ni multiradar, problemli radarga yetib kelishini, qaysi holatda qanaqa ish faoliyatini ko'rsatishini kecha shuni javobini berdingiz. Bu fikrlar juda ko'p shu-shuga bo'lib ketdi kechadan beri. Bugun mana ikkinchi kuni bo'lsa, kechani o'zida ancha odamlar bunga bildirdi o'zining fikrini. O'tgan safar men bildimki, bu narsani tushuntirish berishda odamlarning fikri har xilligini bildim. Fikri. Chunki chakka fikrlar bor, to'g'ri fikrlar bor. Kimdir uni biladi, kimdir bilmaydi. Lekin kecha mana xodimni mashinadan chiqarib, eshikni qulab, shu narsaga dalil isbot keltirdingiz. Ya'ni atrojeniya degan narsa bu fizika qonuni. Buni hech kim inkor eta olmaydi. Yana bir tushuntiraman. Kechani kunduz bo'lishi, kunduzni kecha bo'lishi, almashishi bu qonun. Buni hech kim o'zgartirmaydi, o'zidan boshqa deb o'tgan gal etdim. Bu atrojeniya, ya'ni signal, chiqayotgan signal mashinaga uriladi, yoki plakat ko'riladi, yoki bir bitonga uriladi,
bir obyektga. Yon bir obyektga, bitta narsaga, yoki furo bo'lishi mumkin, otning mashina bo'lishi mumkin. Uriladi, to'lqin orqaga qaytadi. O'sha holatda kimdir 500 metrda, kimdir 200 metrda, kimdir yonida, kimdir o'tganda bo'lib qoladi. Kimgadir aytadiki, menga 500 metrdan, menga 200 metrdan ishlab deydi. Shu holatlar bo'ladi. Lekin yana takrorlab aytaman, buni to'g'ri qabul qilasizlar. Sizlarni radar detektoringlar, ya'ni bizanikimi, boshqa brendlarnikimi farqi yo'q. O'sha radar kelganda, zo'r kelganda, radar zo'r, agar atrojena aybi bo'lsa, o'chir yo'qdi degan gap yo'qligi to'g'risida Asqarjon buni isbotlab berdilar. Bu qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri, kimgadir yoqadi, kimga yoqmaydi, bu haqiqat. Ya'ni buni bu insonni kanalida haqiqat olib chiqilyapti, gapirilyapti. Rahmat. Bunga kimdir, kimdirga bu misol uchun yoqimli, kimgadir yoqimsiz, lekin bu haqiqat. Atrojeniya degan narsa bor, fizika qonuni. Buni hech kim inkor eta olmaydi. Rahmat, Fazilov aka. Endi Sardorbek do'stimiz ham bir fikrlarini o'zgina o'rgansak, sizni biznesmen deb men tanishtirdim hozir do'stlarimizga. Biznes faoliyatingizda sizga shunaqa savollar tushadimi? Bu qanaqa ishlaydi? Mana bu radarni oladimi yoki boshqacha bo'ladimi? Qanaqa shu o'zingizni bir. Endi hozir kunda shu multiradar o'chirib yoqyapti degan bu fikrlar, bu boshqalarni radarni yomonlash emas. Bu o'sha Nexus 3 million radarlar ham hozir juda ham ko'payib ketgandi. Bu o'sha radarlarning bu bahonasi. O'chirib yoqadi, o'chirib qo'ydi, o'chirganda olmaydi degan narsalar. Bu mana hozir o'zingizni yorib berdingiz. Ko'rganlar bildi, shu radarni o'chirib yoqmaydi. Bu o'sha atrojena bo'lishi kerak. Bir xil radarlar bor, umuman atrojenaga ham umuman Nexus 3 ga ishlamaydi. Umuman ishlamaydi. Sezmaydi, sezmaydi, aniqlash qobiliyatiga ega emas. Shuning uchun nima demoqchiman? Endi mana Silverstone'ni hozir siz yana yoritib berdingiz, ko'rsatib berdingiz xalqqa. Shubra kelamizga buni bilgan, mana realni video bo'pti. Men bu haqida fikrim juda ham ijobiy bo'ldi. Menga ham ko'p savollar berishyapti, lekin uchalarini endi biznesda bo'lganimizdan keyin o'zimiz sotamiz, o'zim do'konda o'tirib, kerak bo'lsa klientlarga o'zim muomala qilaman, o'zim sotaman, dostavka qilib beramiz, qo'ydirib beramiz. Nexus 3 ga qanaqa ishlaydi? Hozir ko'pchilik qiynayotgan narsa Nexus 3 3 oyoqli trikloshga hozir yana lochim. O'shalar problema bo'lib qoldi. Mana Silverstone hozir shu narsalarni bartaraf qilyapti inshaalloh. Sud ishlab. Sud ishlab. Mana hozir yengil bo'ldi. Mana yengil Monaco Pro'miz ham xudo xolisi uyatirmaydi. Haqiqatdan ham yaqinga qo'shilaman. Haqiqatdan ham Monaco Pro'ni men o'zim qoyil qoldim. O'zim mitti voy. Lekin to'g'risi juda ham zo'r effekt beryapti. Puli ham hamyonbob. Bu hamyonbob bo'lishida Fazilov akam ham qissalar juda katta. Shu do'stlarimizga, aka-ukalarimizga shu orqasidan non topayotgan, ya'ni bo'lajakda boqayotgan shofyor akalarimizga ham qimmatli qilmasin. Hammamizga bir yengillik yaratish maqsadida narx-navolarni ham juda ham shurib, cho'tki qilib qo'yishgan. Haqiqatan ham salomatlikni Alloh rozi bo'lsin. Endi hozir fikrlarni eshitdim. Endi hozirgi kunda radar detektorlar ko'payib ketdi-da. O'zbekistonda har xili bor. Juda ham ko'p. Har xil bor, aytganingizdek, ba'zilari sezmaydi, ba'zilari umuman o'tgandan keyin aytadi. Yo bo'lmasam, ba'zilarini hattoki bazalari ham abnavit qilishdi, bazalari ham yo'q ekan. Qaysidir brendlari aytishdi, hattoki saytlar yo'qolib ketibdi. Shunaqa endi bu ham konkurentsiya. Endi bu ham bir biznesda, ochig'i. Vijvaniya deydi, ruschasi. Raqobat, raqobat, to'g'ri aytasiz. Shuning uchun aytmoqchimanki, boshqa brendlarni yomonlashamiz, boshqa brendlar haqida bir hamma brendlarni hurmat qilamiz, xudo xolasa. Chunki men aytmoqchimanki, hamma brendlarni test qilganman-da. Hamma brendlarni test qilganman. Mana bu Silverstone kompaniyasini avval ham aytganman, hozir ham aytib o'taman. Nijniy polka deydi, ya'ni pastki qatlamdagi radar detektorlarni, masalan, o'sha tortib, Lemonesdan tortib kerak bo'lsa, mana Sochi, mana Monaco Pro yaqinda mana novinka bo'ldi, Sochi Pro, umuman Esbo Pro'larni pastki qatlamdagidan boshlab tepagacha barchasini prashishkasini yangilab, shu hozirgi zamonaviy aktual bo'lgan radarlarga qarshi ishlata bera oldi. Bu meni o'zimning fikrim, shaxsiy fikrim do'stlar, bu haqiqatda shunaqa bo'ldi. Arzon radar detektorlar ham hattoki gapiryapti, signaturni lochin deyapti, multiradar deyapti, avtokon, hipvision, bu katta gap, kardon deyapti misol uchun. Lekin mana shu hozirgi
oldimizdagi 2023 yildagi yangiliklar haqida biroz gaplashmoqchi edim. Fazlulloh aka, sizga ko'proq narsalar ayon bizga nisbatan. Shuning uchun siz shu kompaniyani rahbariyati otasiz desam bo'ladi O'zbekistondagi. Shuning uchun biz sizdan bir 23 yilda nimalar kutyapti? Mana bu muxlislaringiz bor, Sibirston ishlatadigan. O'zingizning muxlislaringiz bor. O'zingizning bir mijozlaringiz bordir. Ana shu ukalaringiz bordir. Nima kutyapti bizni 23 yilda? Shu haqida bir to'xtalib o'tsangiz, yangiliklar, udar yangiliklar bo'ladimi, xudo xohlasa? Albatta, men bitta narsani aytib o'tay. 23 yildan oldingi holatda 22 yilda yakunlarida, yaqin oxirgi kunlarida, 2-3 oy atrofida oldingi chiqqan, haligi vijvaniya deydi, oldingi chiqqan radarlarni 19-yil, 18-yil, 2018-2019 yil chiqqan radarlarni Silverstone kompaniyasi u narsani ko'rsatib bildi. Ya'ni men sizga hali yana bitta savolimga bitta savol qo'yamiz. Signatur baza to'g'risida bitta savol bo'ladi. O'shanga bir to'xtalib o'tamiz. Men nima demoqchiman? O'sha signatur asosida bu zani radarlarni Lehman ES, Sochi Z va hokazo shu radarlarni ilgarigi radarlarni ishlatib bera oldi va hozirgi chiqqan aktual radarlarga kayfiyatini oshirib bera oldi. Bu 22-yil holatda aytaman. Va yakuniga Sochi Pro bilan shu narsani, ya'ni S-Boot Pro S-Boot model regressator 3.1 degani bor. O'shalargacha olib kelib, hammasini qilib berdi. Ya'ni gapirtirib berdi. Logic Equation, Multiradar, Aftercon, SCAD va hokazo. Shu radarlarni yetib berdi. Endi ikkinchi hali bergan savol 23 yil holatiga kelsangiz, xudo xolis bu zo'r savol bu. Aniq savol. 23 yilda mo'ljalimizda ya'ni Sochi Pro'ni Wi-Fi model kirdi. O'sha to'g'risida yengillash. S-Boot Pro'ni ham Wi-Fi model yengillash. Bu proyekti bor, proyekti. Proyekti aniqlangan narsa va 23 yil 3-4 ta yengilik yana modellar qilish niyat bor. Juda ham zo'r. Yengilik model qilish niyat bor. Yangi model. Zamonaviy qilish niyat bor. Chunki hozirgacha resurs dedim, hozirgacha qilingan narsalar hozirgi paytga yetadigan qilib qo'yildi 23 yilgacha. 23 yilda ekan Wi-Fi obraz, lekin model bo'yicha. Lekin yana bir narsani aytaman, bizani video sata TripAdvisor bor, Uno Sport degan radarimiz bor bizani. U o'zi ilgaridan Wi-Fi modelda chiqib bo'lgan. Bizda albatta oldindan bo'lgan. Tushunarli. Oldindan bo'lgan, esdan chiqarmanglar. Wi-Fi model oldingdan bo'lgan sensorli radar bor. Uno Sport degan. Xudo xolasa uni ham adaptatsiya qilib, hammasini kiritib, ko'rsatib, sizlarga hammasini ishlatib ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa o'shalarni. Elburus degan TripAdvisor bor, o'ynaylik, u ham Elburus degani bor. U ham Wi-Fi deyapti. U ham Wi-Fi. U ham Wi-Fi. Bizda Wi-Fi chiqib bo'lgan. Chiqib bo'lgan. Bu yengil emas, bu Silverstone uchun. Na kelajak uchun 23 yil yana yangidan takomillashtirish degan masalada ish olib borilgan. Albatta buni oldindan uje rejalashtirib qilib bo'lingan. Xudo xolasi yengillik kutinglar, xudo xolasa. Rahmat javobingiz uchun. Endi Sardorbek do'stim sizga bir savol bermoqchiman. Bu ish faoliyatingizdan tanishmiz. Hozir men tanishtirib o'tdim. Aytmoqchimanki, siz qanaqa usulda ulgurayapsiz? Masalan, ham biznesmenlikka, ham bu aktyorlikka, ham blogerlik qilishga, ham o'sha o'zingizni bir faoliyatlaringiz bor-da, shu partnyorlaringiz bor, aktyorlar bilan ishlaysiz, har xil masalan shu. Qanaqa usulda qilasiz bu? Bu shu haqida bir to'xtalib o'tsangiz, ba'zida usulda qila olmaysizmi, ulgura olmaysizmi? Qanaqa bu shu haqida qiziqdi, muxlislarimizga qiziq. Ozgina yoritib bersangiz. Hozir kunda juda ham qiyin bo'ldi. Ulgurish, umuman vaqt o'zi kun qisqa bo'lib qoldi. Kun qisqa bo'lgani sababiga hozir kunda vaqtinchalik aktyorlik faoliyatimga ozgina qisqacha tanaffus berib turibman. Ha, hozircha. Ha, hozir. Chunki vaqt masalasi. Vaqt masalasida kunlar juda ham sovuq bo'lgani uchun endi aktyorlikda ko'chada har xil joylarda syomka bo'ladi, sovuq qotib qolamiz, shamollash ehtimoli juda katta bo'ladi. O'shaning uchun hozir aktyorlik faoliyatimni to'xtatib turib,
Fakat kere şu dükkanımızda, şu Silverstone'ya aslında bunu kütüp verip, bizler işimizi rojlantırışke hazır kutlu bel bağlayıp hareket koyalımızı. Şimdi ben yarıktan sana etişi cüvaldi bildim. Mani ko'pchilik aktyor edi. Hozir o'zi kommentariyalarimni ham o'qiyman. Mana shu haftada YouTube profilimda ham juda ham ko'p kommentariya yoziladi. O'qiyman, aktyor edi, bu yoqqa o'tib ketdi. Yo'q, men o'zi birinchi faoliyatim shu tadbirkorlik bo'lgan. Bu ota kasbi. Keyinchalik ham bu kasbda qolaman. Aktyorlik bu ikkinchi darajali men uchun hobbi. Hobbi, ha, hobbi desam ba'zi bir aktyorlarimizga juda ham ta'sir qilib ketadi. Nimaga? Biz 4 yil o'qiganmiz. Bu hobbi bo'ladigan narsa emas. Kimga qanaqa de, men uchun bu aktyorlik hobbi, qiziqish. Hammaning o'zini fikri bor. Men o'zimni bilmayman. Endi biznesim mening bu asosiy ishim, eng sevib qiladigan ishim o'zimning biznesim, o'zimning shu do'konimni rivojlantirish. Vaqt masalasi keladigan bo'lsa, hozirgi kunda dastavka, shu kontent olishlar bilan o'zimning do'konimdan umuman ortmayapman. Vaqtim juda ham qisqa bo'lib qolgan, yetishmovchilik bo'yapti, lekin rosa qiyin bo'ldi. Demak, savdorlik vaqt o'tishi bilan kunlar qisqarishi vaqt o'tishi bilan, ya'ni yoshimiz ozgina bo'lsa ham zinamazina ko'tarilib tepaga qarab ketgani bilan bizni vaqtimiz tig'izlashib borar ekanda, to'g'rimi? Buni hammamiz ham bilamiz. Lekin mana hozir yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Mana sizni obunachilaringiz, mana radar test obunachilari uchun mana do'konimni biladigan общий знакомый deydi-yu, shunaqa odamlarimiz bo'lsa, kelsa sizni nomingizdan, asqar aka nomlaridan kelsa. Eshitinglar, eshitinglar, yaxshilab eshitinglar. Radarlarni tekinga prashivka qilib beramiz. Tekin mutlaqo bepul, nima radar bo'lishidan qat'i nazar tekinga prashivka qilib beramiz. Sizni radar test obunachilari uchun. Rahmat, rahmat, rahmat. Obunachilarim, eshitinglarmi, bemalol bo'lasizlar. Hozir men opisaniyada shu suhbatimiz davomida aytib o'taman. Opisaniyada, ya'ni pastda kerak bo'lsa telefon raqamlar qoldiramiz, kerak bo'lsa manzillar qoldiramiz. Avtobutik do'konini manzillarini qoldiramiz, xudo xolisa. Kerak bo'lsa marhamat bemalol murojaat qilishlar mumkin. Juda ham yaxshi, ajoyib bir taklifingiz. Xursand bo'ldim, to'g'risi ochig'i. Iloji boricha, imkon boricha men shu Shopra akalarga murojaat qilmoqchiman. Hozirgi kecha kunduzda radarlarni, o'sha radar detektorlarni tez-tez obnovlanglar qilib turinglar. Chunki hozir juda ham ko'payib ketdi, ko'ryapsizlar. Shuning uchun iloji boricha bir oyda bir marta qilib turinglar. Oldin 3 oy qildik. Eng kam bir oyda bir marta qilib turinglar. To'ppa-to'g'ri. Men ham shuni maslahat beraman, bir xilda erinadi-da, erinadi. Shunaqa qilish kerak, har hafta o'zi har dushanba chiqadi, adashmasam bazasi. Har dushanba chiqadi Silverstone kompaniyasiniki. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, har dushanba qiling. Agar imkoniyatingiz bo'lmasa, savdo videosini aytganing, oyda bir marta yoki ikki marta qilib tursangiz, menimcha maqsadga muvofiq bo'lar edi-da. Endi do'stlar, yana bir savol bermoqchi edim Fazil akamga, chunki bu savolni to'g'ridan-to'g'ri Fazil akamga tegishli deb hisoblayman. Mana bu Silverstone kompaniyasi O'zbekistonda faoliyat ko'rsatyapti. Bu kompaniya faoliyatini davom ettiradimi? Ettirsa, odamlar savol beryapti-da, obunachilar. Qancha faoliyat ko'rsatadi? Ertaga ba'zi bir kompaniyalarga o'xshab to'xtab qolmaydimi? Ba'zi bir kompaniyalar to'xtab qoldi. Men hozir nomini aytmayman, radar detektorlarni. Umuman kirish to'xtab qoldi. Bazasi yangilanmaydi, yoki qanaqadir muammolar, programmasi yo'q, prashivkasi yo'q, odamlar to'g'risi telba bo'lib yuribdi-da, qo'lni ko'tarib, nima qilishni bilmasa, g'ishga aylanib qoldi kerak bo'lsa, qo'rqib aytganda. Ming bor uzr, agar shunaqa insonlar oramizda bo'lsa, hamdardlik bildiraman. Iloji bo'lsa, Silverstone kompaniyasini narsalardan oling demoqchiman, lekin oldin buni eshitaylik. O'zbekistondan chiqib ketmaydimi Silverstone uchun bilmoqchimiz. Bu savolni o'zi men qanaqa qabul qilaman? Bu savol men uchun lekin zo'r savol bo'ldi. Zo'r savol, kutilmagan savol ham bo'ldi. Og'ir savol. Menga og'ir savol emas, juda yengil savol. U biz uchun bu yengillik savol. O'zi bu savol berishdan oldin men tan aytmoqchiman. O'zimizdan kompaniya O'zbekistonda 17-yildan 16-yildan boshlagan bu ishni o'zi. Shu paytgacha yo'q qolmagan. Sekin-sekin takomillashib, albatta bu shu kunga kelib o'sha paytda ham hamma baza bo'yicha qilingan, hamma narsa, kardiopozmonda ishlaydi, hammasini qilingan, ishlagan. Lekin o'zini yo'lida sekin rivojlanib ketgan. Albatta bu o'sha paytdan beri qilingan harakat hozirgi kunda ham 5 yilmi 4 yil bo'lgan bo'lsa, 5 yil 6 yilda ham o'zining samarasini beryapti. Va siz aytayotganingizdek, yo'q kechigan narsa uni xayolga ham keltirmay, uni
bu savolni besh o'zi menga noo'rin gap savol beryapsiz. Yo, bu Alloh xohlasa, Alloh xohlasa albatta Alloh xohlasa bu juda hali ko'pda faoliyat ko'rsatadi. Bu endi qutuvlar boshladi o'zi. Endi boshladi. O'zini qanaqa faoliyatini boshladi. Yanada ham konkurent sposobnost deydi-ku, uje. O'zini nima darajada ishlashini raqobat bardoshligini ko'rsatib qo'ydi. Kuchini ko'rsatyapti. Biz buni bilyapmiz do'stlar. Fazlullohga to'g'ri gapirdingiz. Haqiqatan ham ba'zi bir brendlarga nazar solaman, chunki men qo'limda har xil brendlar o'tgan, har xil brendlarni test qilganman. Shu test qilgan paytimda hattoki yonma-yon qo'yib turib ko'rganman, alohida yurib ko'rganman. Silverstone ning o'ziga yarasha bir vazni, o'ziga yarasha bir parametrlari, o'ziga yarasha bir so'zi bor ekan. Men bundan xursand bo'ldim. Faqat O'zbekistonda, bu SNG davlatlarida, aynan shu Rossiya davlatida ham Silverstone kompaniyasi nomer 1 bo'lib, F1 nomer 1 bo'lib kelgan ekan. Endi bu narsani men to'g'risi, bu hozir noto'g'ri tushunmanglar, bu paxta deb o'ylamanglar. Internet ochib o'qinglar do'stlar, ko'ringlar. Shuning uchun haqiqatan ham nomer 1 bo'lgan ekan. Shuning uchun men o'ylaymanki, O'zbekistonda ham kelajakda xudo xolisa nomer 1 bo'ladi deb men o'ylayman. Bu meni fikrim. Rossiyada yurgan paytimda bir Rossiyaga chiqib, bir o'sha yerda bir o'rgangan paytimda bosh o'zimni anaqa turistik sayohat bo'lib chiqib o'rgangan paytimda o'zim internet kirib qoldi. O'sha payt internet kirsam, hamma reyting, masalan, uchun bir oy, ikki oyda reyting qilinardi. Kompaniya top-uvilar ketdi. Men Silverstone'ni o'sha yerda ko'rdim, o'sha yerda bir atzib yozadi, yozganda Silverstone F1 bu nomer 1 yozganini ko'rganman. Lekin Silverstone haqiqatan Rossiya esinga to'g'ri aytasiz. Bu paxta qo'yishim bu haqiqat. Ochsangiz internet ko'rsangiz, Silverstone esinga bo'yicha Rossiya dedim, so'z birinchi o'rinda turadi. Birinchi o'rinda. Xudo xolasa, O'zbekistonda ham birinchi o'rinda turish imkoni bor. Imkoniyat bor. Albatta bu yaxshi holat. Yaxshi holat albatta bu o'zimizning muxlislar uchun albatta shuni shu radar detektorda foydalanuvchilar uchun ham narx bo'yicha, ham ishlash bo'yicha çok güzel deydi. Endi yaqinda bir ajoyib rozigrish o'tkazdinglar. Sardor bey, bizga xabarimiz bor, ko'rib xursand bo'ldik. O'sha rozigrish haqida to'xtalib o'tishim shart deb hisoblayman. Chunki ochig'i mana o'zi kreativnistni yaxshi ko'raman. Har xil bir yangiliklar qilishni yaxshi ko'radigan insonman-da o'zi. Muxlislarim, obunachilarim biladi. Sizni qilgan o'sha kreativ ideyangiz menga juda ham yoqdi. Endi buni hozir men o'zimda qilishni xohlayman. Ochiqdan ochiq, avtori siz bo'lsangiz, men sizdan so'rab olib qilmoqchiman. Lekin mana shu qilgan nimangizni ro'zigirishni qisqacha bir to'xtalib o'tsangiz, chartlarini haqida men do'stlarimiz ko'rmagan, bilmagan. Qanaqa bo'ldi? Qiyin bo'lmadimi? Qancha kutdinglar? Yabishlik bo'ldi, lekin o'sha nima o'zlaridan eshitmoqchiman-da. Ha, endi o'sha konkurs ishda, o'zi konkurs emas. Bizlar o'tda maqsadimiz nima bo'ldi? Kimdirlar radar qo'yishga sharoiti bo'lmaydi, o'sha radar detektor qo'yishga sharoiti bo'lmaydi. Ishtirokchi tushuradi. Topgan pulni ro'zg'oridan ajratib, faqat ishtirok to'lashiga turadi. Biz endi shunga agar kimda radar ko'payib ketgan bo'lsa, ishtirokchi ko'payib ketgan bo'lsa, shu Silverstone Sochi Pro radarni bepul Pekinga beramiz. Sochi Pro'ni. Ha, shtoba. Keyinchalik yana radarga tushmaslik uchun, ishtirokchi to'lmaslik uchun degan maqsadda sovg'a tariqasida hadya qildim. O'sha videomizni endi hozir videoni ko'rib ko'pchilik kirib ko'rsa, agar kommentariyani o'qisanglar, ko'pchilik yozib tashabdi. Voy, endi seni bitta radaringni olish uchun ishtirokchi tushish kerakmi? Yo'q, ishtirokchi emas, men 2 oylik ishtirokchi, 2 oy orqaga nazar ko'ra. Ha. Orqani ko'ringlar, o'sha 2 oylik kimda ko'p bo'lsa, o'shanga beriladi. Ha. Bizani ba'zi bir negativ okalarimiz, ukalarimiz yoz tashashibdi. Bitta san radaringni olish uchun ishtirokchi tushish kerakmi? O'qilish kerakmi? Bu qilish kerakmi? Undan ko'ra nimadir qilgan kommentariy portlab ketdi. Unaqa insonlar topiladi. Hammasida guruch ko'rmaysiz, bo'lmaydi albatta. Men to'g'risini aytaman, negativga, kommentariyaga, yani har xil o'shani kritiklarga umuman e'tibor qilmayman. To'g'ri qilasiz. Men o'zim ishimni qilaman, o'zim maqsadim bilan, meni qalbimni Alloh biladi, nima qilayotganimni. Alloh bo'ldi, shuni o'zi aytadi. To'ppa-to'g'ri. Bularning har bittasiga endi hamma joyda bor negativ. Men o'zimni ham ba'zida o'tib turadi. Har bittasiga e'tibor berib yursangiz, to'xtab
Hoy narator, hoy narator durursiz, toqtab yana toqtab, unda yura olmay qolamiz, haqiqatan ham. O'ziga qarab yurishimiz kerak. Oldinga harakat qilamiz inshaalloh. To'ppa to'g'ri. Endi mana shu nimani yaxshi aytdingiz, menga juda yoqdi sizning fikringiz. Shu narsani men o'zim kanalimda qilmoqchiman. Men ham balki Sochi Pro qo'yarman. Ovozga qo'yamiz bolalar, do'stlar. Qaysini qo'yamiz? Xohlang Monaco Pro, xohlang Sochi Pro, xohlang Sochi Z, xohlang Lemonis. Xullas bittasini qo'yamiz, xudo xolasi inshaalloh. Qachon qo'yishimizni aytamiz. Balkim Navro'z bayramiga bag'ishlab bir qo'yarmiz. Oldimizda bayramlar bor. Ajoyib bir 8-martda bir qizlarimiz agar obunachilarimiz bo'lsa, sovg'a qilarmiz balkim. Bitta radar detektor misolchi, 2ta, 3ta bu ko'ramiz. Buni endi albatta kelishilgan holatda maslahatlashib, jamoa bilan gaplashib, xudo xolasi bir yangiliklar qilish niyatimiz bor. Endi sizdan shu ideyani olsam xafa bo'lmaysizmi? O'zingizdan so'rab qo'ying. Ha, o'zi bu ideyani mendan oldin ham qilishgan ekan. Endi men ko'pchilikni kuzatmayman. 4 sentabr vaqtim ham yo'q. Ana o'sha qaysidir bizga o'xshagan o'zidan sohadoshlarimiz qilishgan ekan. Men yozishdi, u ham qilgan edi, u bermadi, sen berding, mana shunaqa o'zi gaplar bo'ldi. Men aytmoqchi bo'lgan, ja bu g'oya mendan chiqqan bilan u mendan oldin qilganlar ham bor ekan. Ha, tushunarli. Mayli. Xo'p, endi o'sha paytda sovg'a berayotganingizdagi jarayon qanday, o'zingizni ichingizdan qanaqa kechinmalar o'tdi? 17 million 365 ming jarima bu juda ham ko'p. To'g'risi achinib ketdim bolaga. Dahshat. Dahshat. U keldi, o'zi keldi, qanaqa bo'ldi? O'zi keldi. Bir kichkina to'y qilsa bo'ladimi? Ha, kommentariyamga yozgan, ichkiga yozgan, Telegramga rasm tashlagan, Telegramim to'lib ketdi. To'g'risini aytaman, juda ham to'lib ketdi. Kechasiroq uxlamasdan ko'rib chiqdim. Axir 300 mingdan tortib o'sha 17 million 365 minggacha yuboradi. Yaxshi, yaxshi. 17 million 365 mingdan o'sha ko'p chiqmadi. Chiqmadi. Chiqmadi, o'shalarga hadya qilib oldim. Lekin ko'p SMS'lar keldimi sizga? O'sha juda ham ko'p keldi. Kommentariyalar, u mana Instagram'im portlab ketdi. Shunday bo'ldi. Bitta fikr etsam aylim. Maylimi? Gapingiz bo'ldimi o'zi? Yo'q, nega? Mana siz Monaco Pro o'ynadingiz. Siz muxlisingiz, Xorazmlik. Shohruh degan ismli bola, xudo xolasa. Aha. YouTube olganmisiz? Bular YouTube'ingiz sizdan YouTube olgan odamning ismi, hali telefon nomerlar bor, to'g'rimi? O'shalarni bir birlashtirib turib, bir qanaqadir nima desa bo'ladi. Haqqoniyligini, fikrligini bilib, fikrligini. Ha? Keyingi o'rinda, keyingi gal kimdir yana uchinchi bo'lishi mumkin bo'lganiga o'xshab. O'shalarga bog'lab turib bir nima desa bo'ladi? Bog'lovchi vazifasini bajarib, suhbat o'tkazib, qani Sochi Pro ishlatyaptilar, qani qanaqa masala? Nima ularga yoqyapti, ishlatgan nimasi yoqmayapti? Yo nima kamchilik bor? Bu ham bir masalada endi bir masala. Taklif. Taklif. Mana misol uchun Sochi Monaco Pro'ni 2-3 martani videosini tashlab yotdi. Bari topdi. Juda xursand, juda xursand. Juda xursand. Juda xursand. Hozir quloqingiz. Xafroq, ma'aziz. Juda xursand. Gap bo'lish mumkin emas. Endi misol siz o'sha sizdan yutib olgan odamni ham bitta video yoki meni o'zim fikrini bildirib qo'yish degan masalada. Ularga shunaqa taklif beramiz. Shu 2 oy ichida 17 million 365 ming to'lagan bo'lsa, yutgandan yana bir 20 kun, bir oy o'tsa, misol, bir oy ichida qaning yana ishtirok keldi. O'zgarish bormi yo'qmi? Zo'r gap. To'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Foyda ko'ryaptim, manfaat bormi yo'qmi shuni ko'rishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri. Ajoyib ko'rsatib berishimiz kerak. Ajoyib fikrlaringiz uchun. Do'stlar, mana bugun biz bugungi suhbatimizda kechagi videoyimizni, video testimizni, tahlilini qisqacha bo'lsa ham ko'rib chiqdik. Bugun men shu so'zimni yakunlashdan oldin bir chetdan tashakkurlarimni aytsam, mana bu marmar milliy taomlari rahbariyatiga ham, Jahongir akaga, Akbar shohokalarga alohida o'z minnatdorchiligimni bildiraman, rahmat aytaman. Biz qachonki xohlasak, har doim eshigimiz ochiq, bemalol keling deb yaxshi issiq kutib olishadi. Xo'p, endi Fazlulloh aka sizga ham tashakkur aytaman. Bizni biroz iltimosimizga yo'q demasdan kelib, bizni shu qo'llab-quvvatlab, savollarimizga javob berayotgani uchun sizga ham katta rahmat. Rahmat. Sardorbek do'stim, sizga ham rahmat. Sizning ham faoliyatingizga omad, ishlaringizga rivoj. Katta rahmat bizni iltimosimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun. Biz juda ham xursandmiz. Xudo xolasa safimiz ko'rdinglar, avval 2 kishi edik, mana 3 kishi bo'ldik. Yana sabab 4 kishi balki 5 kishi, xudo xolasa inshaalloh safimiz bundan ham kengayib, bir-birimizga bo'lgan do'stligimiz abadiy bo'lsin. Rahmat aytaman. Ishlaringizga rivoj, omad hammalarga. Katta rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Sog' bo'linglar. Yanagi uchrashuvlarda ko'rishguncha sizlar bilan hozircha g'oyibona xayrlashamiz. Sog' bo'ling.
Salomat bo'ling, shtraflardan nari bo'ling. Salomat bo'ling.